Yo, barchalarga assalomu alaykum obunachilar. Men sizlar bilan XCheck Minecraft va biz hozir sizlar bilan yangi videodamiz. Bu videoda menga challenge yozishibdi. Qanday challenge desanglar, Minecraftda Netherga kirib, Netherdan bitta mutant piglinni o'ldiring debdi. Bu nega desam, bu Minecraftda End shahri yo'q-ku. End shahri bo'lmaganiga yarasha siz Netherga kirib bitta piglinni o'ldiring debdi. Mayli deya videoni boshlaymiz. Birinchi navbatda har doimgi ish, daraxt chopish. Daraxtni chopamiz, obunachilar. Daraxt chopish ham juda zerikarli bo'lib ketdi. Mayli, hech qisi yo'q. Buni olmaymiz. Okey, верстак. Yaxshi. Tosh qaziymiz. Tosh qaziyapmiz, obunachilar. Ko'proq komment yozib turinglar, men zerikib ketyapman komment o'qimasdan. Daraxt ham chopib bo'ldim, toshdan ham narsalar yasab bo'ldim. Endi atrofni o'rganamiz, obunachilar. Qani, aylanamizchi atrof. Bu nima edi? Qishloqmi? Qoyil. Netherga borishimiz osonlashadi shekilli, obunachilar. Mayli, borib ko'raylik. Mana bu yerda кузница bor ekan. Mayli, hech qisi yo'q. Кузница ni bo'shatib ketamiz yana har doimgidek. Obsidian bor ekan, obunachilar. Menga zumrad kerak emas, chunki bu versiyalarda zumrad yurmaydi, ya'ni qishloqlar zumradga narsa bermaydi. Yana кузница. Стоп. Bundan oldin men o'zimga bir narsa yasab olishim kerak. Obunachilar, bu narsa nimaligini bilishinglar kerak. Qani, ketdik. Narsa. Shu eski versiyalarda, bedrock versiyalarda qayiqni sindirish judayam qiyin, obunachilar. Endi o'tirmayapti, buni qarang. Non bor ekan. What? Obsidian ham bor ekan, obunachilar. Netherga borishimiz yanada osonlashdi. Qani, unda birinchi navbatda bizga kerak bo'ladigan narsa bu. Ya'ni graviy. Ana bu yerda graviy bor ekan. Graviy. Bundan hozir yasayman. Tushdi bitta. Va nihoyat yasaymiz, obunachilar. Va nihoyat yasadik. Endi portal qurishga o'tamiz. 1 4. Okey, 1 2 3. Ajinasi. 1 2 3. 2. Portalni chaqamiz, tayyorlaninglar. 1 2 3. Ish qilib gaplar kuttirmagan bo'lsa bo'ldi, obunachilar. Tezlash, bo'la qol tezroq. Gaz talpa qilib yuborishim mumkin. Jinni. Bu yerlarni yoma-yo o'tib yedirdi meni. Endi piglin topamiz. Yonmay, obunachilar, va nihoyat men bu la'natlarni ko'ryapman. Ish qilib to'da bo'lib meni yo'q qilishib yubormasa bo'lgani. Ma, qochish kerak, qochish kerak. Hozir ular og'aynilarini yetalab keladi. Hozir men bittasini o'ldirsam video tugaydi, obunachilar. Va nihoyat ma. Mayli, barchasini yo'q qilib beraman sizlar uchun. Faqat sizlar uchun. Yonmay, bu la'natlar tugalashganini qarang. Oxirgisini o'zim birga bir oxirgisi bilan. Mayli, obunachilar, video yoqsa layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlar bilan Xchik Minecraft bo'ldim. Mayli, baribir challenge bajardim.